Assalomu alaykum, Ortiqjon Jo'rayev kanalining a'zolari. Videolarimizni bitta ham qoldirmay ko'radigan muxlislari, sizlarda ham sotiladigan texnikalar bo'lsa, videoni balandida telefon raqamlarimiz bor, Telegram ishlab o'tiribdi. Texnika agregatlaringizni Telegramga tashlaysiz, biz bu yog'ini bomba qilib chiqaramiz. Sizdan arzimagan like kanalimizga yangi bo'lgan obunachilar, podpiska bo'lib qo'ng'iroqchani bosib, o'zingizga kerakli texnikalarni obyazatilni kommentariyaga yozib qo'ying. Biz ko'p gapirib o'tirmay, eng zo'r texnikalarimizni bugungi sonidagisini boshlab beramiz. Ana endi Samarqand viloyati Kattaqo'rg'ondan Quligul akalarimizdan kelgan e'lon bilan boshlab beramiz. 3 kali so'lik MTZ'sini rulini gidravlika qilaman degan akalar uchun tayyor hamastaq etib shuna qotirib rulini Captiva'nikida yumshoqqina joyda aylanadigan qilib beramiz deyaptilar. 3 kali so'lik MTZ'larni ko'pisiga qo'yib berdik. Hozirda 5-6 ta taxi bor deyaptilar. Realni olaman deykon bo'lsa kelishtirib berib yuboramiz deganlar. Ishlashiga 5-6 yil garantiya beramiz. MTZ'ni kurugiga taxlangan ishlashi super umuman biron joyda kamchilik bo'lmaydi. Telefon qilsangiz qolgan ma'lumotlarni telefonda beramiz deyaptilar. Narxlarni ham telefonda aytib eshitamiz deganlar. Tortinmay telefon qiling. Eng arzon narxda MTZ 3 kali so'lik Belaruslarimizda rullarni gidravlika qilish imkoniyati bo'ldi. Videolari ham bor. Ko'ring, yo'qsa tortinmay telefon qiling. Qani ketdik, yangisini kutib turgan bratlarni unutganimiz yo'q. Yangi texnikamiz bilan boshlaymiz. Chimkent 404 ni eng yangisi ideal hamma joyi. Radnoyi bo'ladi Samarqand viloyati Tayloq sizlar uchun mana shu yerda ko'rib o'tirgan traktorchani udari. 2022-yil ishlab chiqarilgan holati hamma joyi radnoy hamma joyi. O'ziniki traktorchamiz yangiday turibdi deyaptilar. Motor korobka biror joyga qo'l tegirilmagan 40 ot kuchlik Chimkent 404 ni ideal holatdagisi ishga tayyor любой joyga tiqib ishlatsa bo'laveradi. Umuman kamchiligi yo'q. Bizga pul zalurligi uchun sotamiz dedilar. Videolari ham bor, ko'rasiz, baholaysiz. Narxi 16500 ba aytiladigan narxi telefon qiling, real olaman deganiga. Kami bu. Ana endi New Holden so'ragan bratlarimiz bormi? Farg'ona qani ketdik sizlar uchun bo'ladi New Holden mini traktorini. Ideal holatdagisi TT 40 bo'ladi. Bu traktorchamiz ham hamma joyi radnoy, hamma joyi o'ziniki umuman kamchiligi yo'q deyaptilar. 2015-yil ishlab chiqarilgan, korrochi bir qo'l minilgan, halor pokiza akkuratni minilgan texnika 100% hamma joyi garantiyalik. Faqat olib minish kerak, umuman rasxodi yo'q. Dokumentda ham muammo bo'lmaydi, hammasini chiki-pikki qilamiz. Narxi 16 ming dollar, juda ham arzon narxda bo'libdi. Yana kami bu, kelishsangiz bo'ladi. Yana bitta texnikamiz Farg'onadan bo'ladi. Bu texnikamiz ham yangi. Bu yangi texnikachalarni hammasini salondan bitta-bitta tortib chiqamiz. Ideal holatdagi mana shu yerda ko'rib o'tirgan TTZ LS U62 si. Bu traktorchamizdan ko'pchilik obunachilarimiz so'ragan edi. Mana sizlarga redki chiqadigan ideal holatdagi TTZ LS U62 si ideal holatdagi radnoy bo'ladi. 2020-yilda ishlab chiqarilgan, dokumentda 1 gram ham muammo bo'lmaydi. Traktorchamiz ham hamma joyi yangi. Bu traktorimiz ham bir qo'l minilgan chotki traktor deyaptilar. Hamma joyi 100% ishlaydi, garantiyasi bor. Narxiga kelsak 18 ming dollar bo'y aytiladigan narxi. Telefon qiling, real olaman deganiga kami bu videolari bor. Ko'rasiz, baholaysiz, Farg'ona like'larni tirsillatib bang'illatib yuborasizlar. Ana endi bu yog'i presaparatchalarimiz boshlandi. Yana bitta New Holden degan ideal holatdagi presaparatni agoni bor, umuman pashti buzilmaydigan garantiyalik New Holden deyaptilar. Telefon qilsangiz to'liq ma'lumot telefonda, hozir ham ishlayapti, ishga tayyor, umuman kamchilik yo'q. Bunaqa ishlaydigan presaparatni zo'ri bo'lmasa kerak, telefon qiling, to'liq ma'lumot telefonda. Narxi 6000 dollar aytiladigan narxi real olaman deganiga kami bo'lib kelishtirib beradi. Ana endi yana bitta press apparatimiz bo'ladi. Yili yangisidan so'ragan akalarimiz uchun Jizzax viloyati yangi obod sizlar uchun bo'ladi. Z511 ni zo'r sostenadagisi, yaxshi holatdagisi. 2017-yil ishlab chiqarilgan holati ko'rib turibsiz, ishlab turibdi. Hozir ham ishlatamiz. Biror joyda kamchilik yo'q, hamma joyini bir boshdan ko'rib chiqqanmiz. Faqat olib ishlatish kerak. Kerak bo'lsa sezonga ham taq turgan agregat apparatni zo'r deyaptilar. Faqat olib ishlating, tamom. Videolar ham bor, ko'rasiz, baholaysiz. Narxi 45 million ba aytiladigan narxi real olaman deganiga kami bo'lib kelishtirib beradi. 1987-yilda ishlab chiqarilgan MTZ 80 traktorini sotiladi.
Hop. Şuna onun akümülatör koyuyorsa yanadır. Boşan akümülatör gibi yanadır. Organlarının hepsi joyda. Yürüp durduğun traktör. Beyim olan işte dediğim adam olup tırıkçılığını kısa bulur. Hemen asası joyda. Hop bunun yok uçu birileri. Baranası. Çizili. Ama o yolları oçar poçar hepsi bulan. Hop plügi. Ve kapatı koşu birileri. Ana şu hammas komplekt sotladı, hujjatlar hammasi joyida. 1987 yil MTZ 80 traktorimiz. Mana eshitib o'tiribsiz, Namangan viloyati chust sizlar uchun bo'ladi bu Belarusimiz Turkali soligi agregatlari bilan birga. Ma'lumotlarni chotki bomba qilib aytib o'tib ketdilar hammasi. Agregati bilan birga qo'shib beriladi. Komplekt bu traktorchamizning narxi yillik 5 million bo'libdi, agregatlari bilan juda ham arzon narxda. Telefon qilib yana narxlarni kelishsangiz bo'ladi, tortinmay telefon qilib yuring. Endi bu yog'i mashinchalarimizning narxi bilan boshlaymiz. Labo so'ragan akalarimiz uchun eng arzon narxdagi Labo bo'ladi. Namangan viloyati ming blok ekranga tirs-tirs qilasiz laykchalarni sizlar uchun ketdik Labochani zo'ri. 2005 yil ishlab chiqarilgan dokumentlari joyida. Motor, korobka, xadavoy hamma joyi. Zo'r umuman biron joyda kamchilik yo'q. Benzindan metanda yuradi, metancha 65 talik aytib o'tganimizda dokument joyida, umuman biron joyida hozircha xarajat yo'q, olib minish kerak. Narxi 6000 dollar bu aytiladigan narxi, real olaman deganiga realni kam bu. Ana endi qancha kerak mehrda ayting deb ideal holatdagi yangidan ham zo'r holatdagi zil 131 da polni yangi qilingani bo'ladi Xorazm viloyati Gurlan qani ketdik. Sizlar uchun bo'ladi Xorazmlik obunachilar layklarni bang'latinglar sizlar uchun mana shu yerda ko'rib o'tirgan Vezdexod tankimizni yangiday bo'ladi polni idealli polni radnoyi ramalari butun o'ziniki radnoy holatda svarka tegmagan motorchasi ham zo'r rasxoti yo'q gazla ustanovka qilingan dokumentlari 100% to'g'ri balonchalari ham yangiday kuzovlari 04 listdan yasalgan hamma joyi uragan ana endi ichiga kelsak polni tuyning bo'lgan polni ideal holatda magentol kolonka hammasi chiki piki karochi Xorazm lazgisini qo'yib diskoteka qilib ketsangiz bo'ladi. Ana endi bu mashinchamizning narxi qancha ekan degan bratlarimizga 15 ming dollar bu aytiladigan narxlari telefon qilsangiz yana kami bu. Kelishsangiz bo'ladi, videolari ham bor, ko'ring, yo'qsa tortinmay telefon qiling munoqa mashinchalarimizdan. Redki qoldi. Ana endi yana bitta mashinchani zo'ri bo'ladi Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryolik bratlarimiz bormi sizlar ham qani kommentariyalarga yozinglar Amudaryo Qoraqalpog' Olg'a deb qani laykchalarni ham tirsinglatinglar sizlardan hech nima ketmaydi arzimagan kommentariya layk kanalga yangi bo'lsangiz podpisatsiya bo'lish esingizdan chiqmasin qani ketdik Qoraqalpog' sizlar uchun mana shu yerda ko'rib o'tirgan mas shalandani ishlab turganini garantiyaligi bo'ladi hamma joyi ishlayapti hamma joyi 100% qilib chiqilgan xohlasa shu turish minib ketaversa ham bo'ladi deyaptilar motorchasi kraz motorda 8 talik deyaptilar 6 ta balonchasi ham yangi toza bosilgan yoqilg'isi salarkada umuman xarajati yo'q faqat olib preset to'qib ishlatish kerak tamom deyaptilar yes uchun motorni balonni kabinani qerini xohlasa ham даже adil-nadilni zapchasi ham qilib beraveramiz deyaptilar hozirda shu turishiga silikon narxi 50 million bo'libdi real olaman deganiga kami bor kelishtirib beradilar tortinmay telefon qiling Ana endi kirpaltarani zavodidan so'ragan akalarimiz uchun kirpaltarani vabshe dahshati polni remontdan chiqqan даже redektorlarigacha o'chilmagani bo'ladi Qashqadaryo viloyati nishon kirpaltara sizlar uchun qani ketdik layklarni bang'latinglar umuman biron joyda kamchilik yo'q redektorlari yangi bosilgan hali o'chilmagan ham garantiya deyaptilar hozir ham ishlatyapmiz ishga tappa tayyor любой ot mahsulotlarini yamlamay yutadigan kirpaltarani zo'ri narxiga kelsak 25 million juda ham arzon narxda bo'libdi telefon qiling videolari bor ko'ring baholang telefon Ana endi navoy xatirchilik bratlarimiz uchun ideal holatdagi jatkachani o'zi sotiladi T25 ga taxlaganmiz любой texnikaga tushaveradi ishlashiga garantiya deyaptilar navoy xatirchi layklarni bang'latinglar qani ketdik sizlar uchun jatkani udari o'radigan mahsulotlarga kelsak mosh nuxat beda короче любой ot mahsulotlarini o'radi ishlashiga garantiya videolari ham bor ko'rasiz baholaysiz narxi 35 million juda ham arzon narxda o'zingizni qiziqtirgan любой ma'lumot bo'lsa
Ne oy hatır çıdan oluşturur. Ana endi kombayn süregan akalarımız için kombayn niyem yili yangisi, özü yangisi, cüde yem kem işlegani buladı. Kes türüzü 88'li ideal xolattakisi. Qashqadaryo viloyatining nishon silah için buladı kombaynni yangisi, bombası qani ketdik. 2019 yil ishlab chiqarilgan hamma joyi o'ziniki, hamma joyi 100% ishlaydi, juda ham kam ishlagan yangiday holatdagi kes 488 deyaptilar. Hamma joyiga garantiya, biron joyda biron aybi yo'q. Telefon qilsangiz, to'liq ma'lumotlarni telefonda beradilar. O'zingizni qiziqtirgan любой ma'lumotlarni ham olishingiz mumkin. Kombaynning kattasi. Narxiga kelsak, 900 million bu aytiladigan narxi, realni olaman deganiga realni kami bor bu aytib o'tirgan narxlari, o'zingizni qiziqtirgan любой ma'lumotni olib, narxlarni yana kelishsangiz bo'ladi. Ketdik, yangisi degan bratlarimiz uchun mana sizlarga Belarus MTC82 ni yangisi bo'ladi. Buxoro viloyati shofirkon, layklarni banglatasizlar, sizlar uchun mana shu yerda ko'rib o'tirgan qizil daraxtdan uzilgan gilosga o'xshab turgan MTC'ni udari 2024-yil ishlab chiqarilgan, juda ham kam ishlagan, hamma joyi radnoy, hamma joyi ideal, biron joyda biron aybi yo'q. Atiga qirol soat ishlatdik, u ham og'ri chiqmagan deyaptilar. Ichida konditsioner pechkalarigacha bor. Belaruschamizni yangisi bir oy ham bo'lmagani hali deyaptilar. Prosta yangisidan kattasidan olmoqchi biz. Shu uchun sotamiz deydilar. Telefon qilsangiz, to'liq ma'lumot telefonda. Narxi 275 million ba aytiladigan narxi. Ozmos kam bo'lib kelishamiz deganlar telefon qilasiz. Qolgan ma'lumot yumezimiz bo'ladi, yumezini ham radnoy bo'ladi. Yumezichilar qani ketdik, yumezi ekskavator so'ragan akalarimiz uchun Navoiy viloyati Xazoradan qani ketdik. Navoiylik bratlar, sizlar uchun eng arzon narxdagi yumezi traktorimiz, kamchiligi yo'q, radnoyi. Hamma joyi ideal, motorchalari qilingan, biron joyida kamchiligi yo'q, dokumentlari joyida, ekskavator hamma joyi ishlaydi. Polni elektronik ishlari ham qilingan, umuman xarajatsiz texnika deyaptilar, faqat olib minish kerak radnoy yumezi ekskavatori. Bu yumezichaga yana transh kavlaydigan kovushlari bor, kovushi bilan birga kamplik. Narxi 50 million, juda ham arzon narxda, bunoqa narxda yumezi umuman topib bo'lmaydi. Telefon qilsangiz, yana kami bu kelishsangiz bo'ladi. Zürdan süregen akalarımız için MTC82.1 Vapşi dakşatı arzonu büladı vidüşçülüge. Vidüşçüsüge bitti razdatka koysa vidüşçü işleydi oldu peridogları. Yaxşı yangi dayı turuptu prosto yüzümüz işletkenimiz yok deyaptılar. Navoiy viloyati Qiziltepa bu silah için büladı Belarus'ta zürü. Motorçası bir oyan bölgeni yok. Remonttan çıkardık daha önce 4 farsun geyem. Yangi bosganimizda motorchaga garantiya, biron joydan 1 gram moy yoqmaydi, traktorda o'zi ham garantiya. Stator akkumulyator, yangi radiatorlari ham zo'r vomlar ishlaydi. Polni hamma joyi udar polni ko'rib chiqilgan. Elektronika ishlari fara var ekan, hammasi shoximek. Daji ichida magnitol kolonkalar bor, Xorazm lazgisini qo'yib diskoteka qilib ketsangiz bo'ladi. Dokumentda qarochi umuman muammosi yo'q. Garantiyalik texnika narxi 65 million. Telefon qiling, realni olaman deganiga yana kami bo'lib kelishtirib beradilar. Qolgan ma'lumotlar telefon.